E'tiboringiz markazida shaharlik mehmonlarga qarshi o'zimizning yigitlar. Shermat! Futbolchi bo'lgan sallani. Sallani hali jahon chempionatiga chiqishingga 34 yil bor. Men xabaringiz yo'qmi, jahon chempionati chiqdi bo'ldi-ki. Odam bo'lmaysanlar, bor yoqanlaringni. Bor shlapamni olib kel. Orqaga qarab o'yna, qayt, qayt. Manga qaralar, Yeldor Shomurodov, Abbos Fayzullayev ham man chiqarganman, man murabbiylik qilganman. Ishtondan tort dedim, tortgin. Ishtondan tort aytganda uyalyapman-da. Ya uyalmagin, seni ham chiqaraman man. Man qiz bolaman, va? Ha, yerga chiqaraman. Ha, men senga darvozaga turgin demadim. Otilib ham tur, lapashang. Ya so'l urmasdan 9-1 ga yutkazyapsan. O'zi endi bitta gol urding. Bor yana gol ur. Ronaldoga o'xshaydi, o'zida Ronaldo yasab olgan. Fayzullo, mana bu yoqqacha qayt, qaytib o'yna. Ha, ishtonidan tort. Ha, qaqishtondan tortadi. Ha, tortadi, o'zi g'irromchi bo'lsanglar. Voy Ibrohim, bu yoqqa kel. Va, o'tim. Ha, senlar to'g'rilab televizor qo'yib ber, hozir futbol boshlanadi. Mana futbol o'ynayapti-ku. Hozir kelaman. Voy do'stlar. Ota, Tezroq ular hozir futbol boshlanadi. Bo'ldi ota, texnikasidan katta televizor olib berdim, mebelga hamma narsa olib berdim. Bitta shu kanalni ham qo'ya olmayapsizmi? Hozir qarab turing, hammasini ko'rsataman. Qarang ota, televizor shundoq qo'yasizda, xohlagan brauzerga kirib turib, 11 uzr shu terasi ichida oddiy tuni shu skachat qilib olasiz. Mashinani monitori bormi, qo'lingizdagi telefon bormi? O'shani hammasini 11 shu tersangiz ichidan oddiy tuni skachat qilasiz. Buni borib o'rnatish ham op-oson. Telefon nomeri shunga kirgazasiz, sizga o'zi kod jo'natadi. Kodni qaytarib kirgazsangiz bo'ldi. Agar iPhone telefoningiz bo'lsa, Apple Store'dan shundoqqina oddiy TVni skachat qilib olasiz. Buning pulli bo'lsa kerak. Qanaqa pulli bu tekin. Ota, buzoq eshitgan ancha siz yaxshi bilasiz. Discovery bilan Охота рыбалка ni hamma kanallari bor. Endi borib Chirchiq bo'yiga borib turib qalbog'i tashlab issiqda o'tirish hojati yo'q. Qarmoni bu yoqqa ol. Shuncha kanal bor ekan, nega menga tushuntirmading?